Bismillahirrahmanirrahim. Sulasi mazid, ikkinchi bob, fa'ala yufa'ilu, taf'ilan bobini ajvaf vovga misol, sawwaba yusawwibu tasviban, to'g'irlamoq. Mabda'ul qiroat kitobimizda ikki o'rtoq mavzusida sawwaba bunduqiyatahu va atlaqa rasosa degan joyi bor edi. Miltig'ini to'g'irladi va o'q otdi ayiqqa qarab. Shunda miltig'ini to'g'irladi-da mana shu fe'l ishlatilgan edi. Savvaba to'g'irladi, suviba to'g'irlandi. Yusavvibu to'g'irlaydi, yusavvabu to'g'irlanadi. Musavvibun to'g'irlovchi, musavvabun to'g'irlangan. Lam yusavvib to'g'irlamadi, lam yusavvab to'g'irlanmadi. Ana endi nafi fe'li. Muzori fe'lini oldiga la qo'yamiz. La yusavvibu to'g'irlamaydi. La yusavvabu bo'lsa to'g'irlanmaydi. Ana endi buyruq berib ko'ramiz. Savvib to'g'irla. Li yusavvib. To'g'irlansin. To'g'irlasin. Agar uni majhuli bo'lsa liyusawwab to'g'irlansin bo'ladi. La tusawwib to'g'irlama. Majhuli. La tusawwab to'g'irlanma. Va nihoyat ismi zamon va ismi makon musawwabun to'g'irlanadigan o'rin va payt. Shu bilan fe'l mushtaqotlari nihoyasiga yetdi.